molu davlatni topgaysan ota onang. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tanidingizmi meni? Yo'q, tanimadim. Men o'g'lisman. Dada, o'g'lim? Dadajon, esladingizmi meni? Esingizdami? Yoshligimda nos olib kel deb meni ko'chaga chiqarib yuborgansiz. Keyin nima bo'ldi? Nos qidirib keyingi mahallaga bordim. Xo'p, u yerda nos yo'q ekan, dada. Dalshi, shaharga tushdim. Keyin nima bo'ldi? Shaharda adashib qoldim. Meni yaxshi insonlar topib olib, menga uy joy berishdi. Ota-ona bo'lishdi. Keyinchi, uylandim, mashinali bo'ldim. Bilat, mashina ham oldim. Hamma sharoitim bor, pulim ham bor, dada. Sog'indim sizni. Bolajonim, dadajonim. 20 yil, dada. 20 yil, dadajon. Chaqta qurbaqa kallar. Nosni topdingmi? Nosni ber bolajonim. Bu bir nosni kayfiday kayf, kayfiday kayf, kayfiday kayf.